Pisa tadqiqotida matematik savodxonlik. Ulkan charxpalak. Charxpalakda uchib ko'rganmisiz? Yuqoridan juda go'zal manzarani kuzatish mumkin. Hozir biz ulkan charxpalak haqida topshiriqni ko'rib chiqamiz. Daryo qirg'og'ida ulkan charxpalak o'rnatilgan. Quyidagi rasm va chizmaga qarang. Topshiriqni birinchi savoliga e'tibor qaratamiz. Ulkan charxpalakning tashqi diametri 140 metrga, uning daryo sathidan cho'qqisigacha bo'lgan masofa esa 150 metrga teng. U strelka yo'nalishi bo'ylab quyidagi rasmda tasvirlanganidek aylanadi. Charxpalakning markazi M belgi bilan belgilangan. Daryo sathidan charxpalakning markazi M gacha bo'lgan masofa necha metr? Avval daryo sathidan charxpalakkacha masofani topamiz. Buning uchun 150 dan 140 ni ayiramiz. Farqi 10 metr ekan. PM masofa radiusiga teng. Unga 10 metrni qo'shamiz. Demak, javob 80 metr. Ikkinchi savolga o'tamiz. Charxpalak doimiy tezlik bilan aylanadi. U taxminan 40 daqiqada bir marta to'liq aylanib chiqadi. Jasur charxpalakning chiqish joyidan charxpalakka o'tirdi. 30 daqiqadan so'ng Jasur charxpalakning qaysi nuqtasida bo'ladi? A. R nuqtada. B. R va S nuqtalar orasida. C. S nuqtada. D. S va P nuqtalar orasida. Charxpalak 40 daqiqada to'liq bir marta aylanib chiqadi. Demak, 10 daqiqada butun aylananing chorak qismini o'tadi. 30 daqiqada esa 3dan 4 qismni o'tadi va S nuqtaga keladi. Javob C variant. S nuqta. Ko'rib turganimizdek, hatto hordiq chiqarishda ham matematikaga qo'l kelar ekan. Shunday ekan, matematika bilan do'st bo'ling.